Birleşken Milletler Teşkilatı Baş Assambleyasının kararına göre 1997-yildan bu yan 16 noyabr bütün dünyada Xalqaro Bag'rikenglik kuni sifatida nishonlanib kelinadi. 130'dan ortiq millat ve elat 16 diniy konfessiya vakillari hamjihatlikda yashab kelayotgan mamlakatimizda 9-16 noyabr kunlari Bag'rikenglik haftaligi o'tkazilmoqda. Xo'sh, haftalik doirasida qanday tadbirlar tashkil etilishi ko'zda turilgan. 140dan ortiq madaniy markazlar vakillari tomonidan sana munosabat bilan ma'naviy, ma'rifiy dasturlar ishlab chiqilgan. Jamiyatda millatlar aro totuvlikni va diniy bag'rikenglikni mustahkamlash sohasidagi davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlari mavzusida tashkil etilgan brifingda ana shular haqida atroflicha ma'lumot berildi. Haqiqatan ham bag'rikenglik o'zbek xalqi ma'naviyati va madaniyatining ajralmas qismi hisoblanadi. Yurtimizda nafaqat ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy sohalardagi islohotlar samarasini oshirish, balki zaminimizda istiqomat qilib kelayotgan turli millat va elatlar o'rtasidagi do'stlik rishtalarini yanada mustahkamlash, diniy bag'rikenglik tamoyillarini qaror toptirishga ham alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. 16-noyabr xalqaro bag'rikenglik kuni munosabati bilan o'tkazilishi belgilangan haftalik doirasida millatlararo totuvlik va do'stlik taraqqiyot omili mavzusida turli millat vakillarining kitob ko'rgazmalari, do'stlik jamiyatlari faoliyatiga bag'ishlangan foto ko'rgazma, shuningdek xalqaro onlayn konferensiyasi va boshqa qator madaniy ma'rifiy anjumanlar tashkil etiladi. Bag'rikenglik haftaligi ma'rifat va millatlararo bag'rikenglik shiori ostida o'tkaziladi. Haftalik doirasida 11 noyabr kuni soat 15 da millatlararo hamjihatlik, vatanimiz tinchligi va gullab yashnashi garovi mavzusida milliy madaniy markazlar rahbarlari va faollari, o'qituvchi professorlar hamda yoshlar ishtirokida davra suhbati o'tkaziladi. 12 noyabr kuni soat 15 da millatlararo totuvlik va do'stlik taraqqiyot omili mavzusida turli millat yozuvchilari va shoirlarining asarlari hamda olimlarining tadqiqot ishlariga bag'ishlangan milliy madaniy markazlar ijodkorlari asarlari ko'rgazmasi tashkil etiladi. Undan keyin 13 noyabr kuni soat 15 da Toshkent fotosuratlar uyida do'stlik jamiyatlari faoliyatiga bag'ishlangan Do'stlik jamiyatlari kecha va bugun nomli fotoko'rgazma bo'lib o'tadi. 16 noyabr kuni soat 10 da diniy bag'rikenglikni ta'minlashda mintaqadagi davlatlarning tarixiy qadriyatlarini o'rganish va targ'ib qilish mavzusidagi xalqaro onlayn konferensiya o'tkazish rejalashtirilgan. Bundan tashqari 16 noyabr kuni soat 11 da xalq hunarmandchiligi tarmoqlarini rivojlantirishga ko'maklashish maqsadida milliy madaniy markazlarning milliy hunarmandchilik asarlari ko'rgazmasi bo'lib o'tadi. Ishonamizki, haftalik doirasida o'tkaziladigan tadbirlar aholini, ayniqsa yosh avlodni respublikamizda yashab turgan millat va elat vakillarining tili, madaniyati, an'analari, urf-odatlarini saqlash, rivojlantirishga faol jalb etishga, mamlakatimiz taraqqiyotiga o'z hissasini qo'shishga, jamiyatda ko'p millatli katta oila tuyg'usini, millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni yanada mustahkamlashga xizmat qilishi bilan katta ahamiyat kasb etadi. Turli millat vakillari yashaydi, shu jumladan, demak,